Li9 ni narxida o'rtoqlar Denza N9. Hozir bizga Denza avtosaloniga keldi, mashinalik kelibdi. Mashinamizda polniy night paket, diskalari ham qora, hamma yo'q qop-qora qilingan. Mashinamizda 1135 ta ot kuchi bor. Gibrid rejimida 1000 km yuradi. Salon qismiga kelsak ko'rishingiz mumkin. Salonlar ham juda chiroyli ishlangan. Monitor katta, 3-monitori ham bor. Salon obshivkalari kelsak, koja, taxta detal bilan ishlangan. Bu ham koja, bitta ichi plasmas. Barida ham katta xolodilnik, беспроводной zaryadkalari. Oq saloni o'ziga juda yarashgan. Ikkinchi qatorlar kapitanskiy. Botida ham xolodilnik bor, klimat kontrol. Bu fullda tepasida televizor bo'ladi va paroglari bo'ladi. Hozir bu parogsiz, televizorsiz komplektlardasi. Ikkinchi qatorlarda massaj, obduf, abagrev hamma narsasi bor. Mashinamizni orqa tomonlaridan ham ko'rishingiz mumkin. Juda chiroyli ishlangan. Bu mashinamizning gabaritini yozib qo'yamiz. Li9 dan mashinamiz katta. Toy ichida bu mashinamiz eng full pozitsiyasi Li9 Ultra bilan narxi bir xil. O'zbekistonda faqat Rastamoshkasi buniki boshqacha hisoblanadi, chunki bu plug-in gibrid 2 litr